qamoqxonani bekor qilish deganda nimani tushunamiz? Qamoqxonani bekor qilishda abolitionist deb abolitionistlar deb aytiladi, ya'ni qamoqxonani borligiga, jamiyatda qamoqxona bo'lishi kerak degan fikrga qarshi chiqqan insonlar hisoblanadi. Bunda qaraganda bu haligi bo'lmaydigan ish, buni bir yetib borilmaydigan proyektga o'xshab ko'rinadi. Qamoqxona islohoti yolg'onlari degan bir mavzuni ilgari suryapti deysiz. Qamoqxona islohoti yolg'onlari. Nima degan bu? Nima uchun qamoqxona islohotida yolg'on bo'lishi kerak? Chunki Devisda argumenti shunaqa aytadiki, qamoqxonani islohot qilish degani yaxshiroq qamoqxona yaratish degani. Bu qamoqxonani yo'qotish degani emas. Ya'ni qamoqxonani islohot qilish degani qamoqxonani kuchaytirish degani. Biz islohot nimaligini tushunishimiz kerak, reforma nimaligini tushunishimiz kerak va uni orqasidagi maqsad nimaligini tushunishimiz kerak deyapti. Biz qamoqxonani islohot qilish bilan yaxshiroq jamiyat yaratib bilmaymiz. Biz yaxshiroq qamoqxona yaratib bilamiz. Yaxshiroq qamoqxona deganda biz nimani tushunamiz degan savol turibdi. Demak, biz bu qamoqxonani demokratiya bilan bog'lashimiz kerakmi degan bir savolni beradi. Xo'sh, agar biz qamoqxonani demokratiya bilan bog'lashimiz mumkin bo'lsa, qanaqa qilib bog'laymiz? Demokratiya agar erkinlik to'g'risidagi narsa bo'lsa, biz demokratiyada demak hamma o'zini erkinlikka ega bo'ladi. Mana shu erkinlikni tortib olish bilan biz qaysidir bir jinoyatchilarni jazolayapmiz. Biz ularni erkinligini tortib olish bilan demak jinoyatchini jazolayapmiz. Demak bu qamoqxonani haligi demokratiyaga aloqasimi degan bir savolni beradi. Qamoqxona kim uchun? Biz oldin ham aytdik, demak qamoqxona deydi kambag'allar uchun. Chunki puli borlar har qanaqa yo'l bilan demak chiqib ketadi. Agar demokratiya yaxshi rivojlangan davlatlar bo'lgan taqdirida ham ular o'sha yaxshi advokatlar olish bilan katta-katta pullarni xarajat qilish bilan o'sha sistemadagi chuqurlarni yoki bo'lmasam teshiklarni topish yo'li bilan demak haligi mana shu prosesdan jarayondan chiqib ketish imkoniyatini topadi. Asosiy qamoqxonadagi odamlar kimlar degan savolga o'zini o'sha raqamlari bilan javob beradi, aytadiki, mana Amerikada misol uchun juda katta qamoqxonani eng katta aholisi demak qora tanlilar deydi. Nima uchun? Qora tanlilarni ham deydi kambag'allari deydi. Demak biz qamoqxonalarni qurayotganda jamiyatdagi eng pulsizligi quryapmiz. Agar shunchalik qonun sistemamiz yaxshi ishlasa-da, boylarimiz ham qamoqqa tushib qolsa deydi, o'sha qamoqxonada ham ularga sharoit yaratib beramiz deydi. Demak, qamoqxonadan aziyat chekayotgan insonlar kambag'allar bo'lib hisoblanadi deydi. Bu birinchi argumenti. Ikkinchi argumenti aytadiki, qamoqxona odamlarni yaxshi qilmaydi, ulardan zombiylar yaratadi. Demak, biz odamlarni qamoqxonaga qamashdan maqsadimiz ularni fe'l atvorini yaxshilash bo'ladigan bo'lsa, biz maqsadimizga yetmayapmiz. Chunki qamoqxona zombiylar yaratadi. Yana ham kuchliroq jinoyatchilar yaratadi. Shunday ekan, nima uchun biz qamoqxonani butunlay yo'qotmasligimiz kerak deydi. Savolga javob beradi, xo'sh, qamoqxona yo'qotilsa jinoyatchilarni nima qilamiz degan savolga javob berib aytadiki, biz avvalambor jinoyatni oldini olishga harakat qilishimiz kerak. Qaysi joylarda qanaqa insonlar jinoyat demak sodir qilyapti? Mana shuni o'rganishimiz kerak va o'sha odamlarni jinoyatga majbur qilayotgan faktorlar to'g'risida biz haligi jamiyatda bir yaxshi ishlar qadamlar qo'yishimiz kerak deydi. Birinchisi, ikkinchisi demak jinoyatchilikni oldini olishimiz kerak. Birinchisi, ikkinchisi jinoyatchilarni rehabilitatsiya qilish, ya'ni ular bilan ishlash orqali jamiyatga qaytarish, ularni jinoyat qildirmaslik yo'li, qilmaslik yo'llarini topish degan bir har xil bir psixologik yoki bo'lmasam tarbiyaviy axloqiy bir yo'llardan foydalanib, ularni mehnatga jalb qilish, mana shunaqa yo'llar bilan foydalangan holda demak biz qamoqxonani tugatishimiz mumkin deb aytadi. Biz jamiyatda yashar ekanmiz deydi. Agar biz irqchilik to'g'risida o'ylamasak, davlatni quldorlik tizimini takrorlashi to'g'risida o'ylamasak,
demek fakat cinayet ve ceza doğrusu uylaşki hakkımız yok. Cinayet deyende biz onu aldınki ve keyinki proseslerine uğrayanışımız gerek ve kanuni sistemini bütünle yengileşimiz gerek deyken bir argümetini ilgari süredim.